Hey, o'zingni charchaganman deb o'ylaysanmi? Ertalab yuzing tanimas holatdami? Ptoz va shishlar, limfa tizimidagi tiqilish va kollagen yetishmasligi agar chora ko'rilmasa, yuz 1 yilda 5 yilga qariydi. Yuz gimnastikasi: iyakdan boshlab quloqqacha barmoqlar bilan yengil urib chiqing. Ertalab sovuq suvda yuzni pastdan tepaga qarab yuving. Kuniga 3 daqiqa kifoya. B10dan Anti-Age Gold to'plami. Peptidlar yuz shaklini mustahkamlaydi. Gialuron kislota shishlarni yo'qotadi. Kollagen va elastin terini qayta tiklashga yordam beradi. Klinik jihatdan sinovdan o'tgan, tarkibi kafolatlangan. Yuzingiz osilishini kutmang. Anti-Age Gold bilan tiklaning. Biyun natijani tiklaydigan haqiqiy parvarish.